Assalomu alaykum hammaga. Bizda Cobalt 4-pokoleniya metan gaz. Xo'p, bunda bo'lib turgan muammo benzin asos kuygan. Benzin asoslarini zamina qilib almashtirdik. Benzin asos kuyib bo'lgan. Bunga sabab 5 litrdan ortiq benzin quymaydigansi. Mana isboti. Mana shu joydan umuman o'tmagan. Benzin asos doimiy qizib yurgan, nagruzkada yurgan. Keyingi nimasi 4-pokoleniya qo'yilgan-ku, lekin benzin asosida uzilgan relay qo'yishmagan, shuni hisobiga. Pampersi ham zamina bo'ldi, hozircha yig'ilyapti. Xo'p, qani, kechi. Xo'p. Hali relay qo'yilmagan. Bizga mana shu ikkita kabel kerak bo'ladi. Xo'p, bittasi qirqiladi. Mana shu jigarrang, jigarrang demak, kulrang, qoraroq, qop-qora mana. Bitta kulrang, bitta qora. Xo'p, keyingi nimasi? Relay qo'yiladi, 87A relay qo'yiladi. Bitta narsa, ko'pchilik bitta relay qo'yib jo'nataveryapti. Dal momentda biz ikkita qo'yamiz. Doimiy. Bunga ham hozirgi momentda ikkita qo'yib beryapmiz. Sababini tushuntirib ketaman. Sababi benzin asos nagruzkada ishlab yurgan vaqtida mana oddiy mana shu kichkina kontaktcha bunday uziladi. Benzinga o'tganda bu yana qaytadi. Nomiga tegib turadi xolos. Shetda qizish bo'ladi. Hech qanchaga o'tmasdan, hech qanchaga bormasdan relay kuyadi. Ma'lum bir vaqtdan keyin. Mana shu relay 87A relay. Shuni hisobiga biz doimiy ikkita qo'yamiz. Shtobi biz ko'proq vizibga chiqqanimizda 4-pokoleniya bo'lsa, sirazi benzinga zavod etib bo'lmasa, sirazi parogni ochamiz-da, parogda shu joyda relay bo'lsa, bitta qo'yilgan bo'lsa, обязательно kuygan chiqadi. Shu hisobiga biz doimiy boshqalar qilgan xatosini o'zimiz ham qilmaylik degan maqsadda, birovlar ishonchliroq bo'lsin deb ikkita relay qo'yib ketamiz. Shtobi kontakt kuchliroq bo'ladi. Xo'p, qizishlar bo'lmaydi. Xudo xolasa yig'ib programmalarini va gaz nastroykalarni idealni qilib ko'rib jo'nataveramiz. Manzilimiz Rishton mol bozordan To'da tarafga yurib kelishda avtoelektrik 1224 afisha chiqadi. Mana shu afisha Shoh kaboblar va G'ulom ota choyxonasi to'g'risida. Mana shu bizning ishxona. Xizmat bo'lsa aloqaga chiqib kelaverasizlar.